mamlakatimiz mustaqilligining 27 yilligi munosabati bilan o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyev nomiga xorijiy davlatlar va nufuzli xalqaro tashkilotlar rahbarlaridan samimiy qutlovlar kelmoqda ularda davlatimiz rahbariga muvaffaqiyatlar o'zbekiston xalqiga ravnaq va farovonlik tilab ezgu istaklar izhor etilgan o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev janobi oliylariga muhtaram prezident aziz qardoshim o'zbekistonning milliy kuni munosabati bilan siz janobi oliylarni va butun o'zbek xalqini shaxsan o'z nomimdan va xalqim nomidan chin qalbimdan muborakbod etaman qardoshimiz va do'stimiz deb bilganimiz o'zbekistonning siz aziz qardoshimning oqilona va uzoqni ko'zlovchi rahbarligida erishayotgan yutuqlarini butun dunyo kabi biz ham yuqori baholagan holda kuzatyapmiz o'zbekistonning yanada gullab yashnashi yo'lida g'ayrat va fidokorlik bilan qilayotgan sayi harakatlaringizni bugungacha bo'lgani kabi kelgusida ham qo'llab quvvatlashda davom etamiz mamlakatlarimiz o'rtasidagi mustahkam hamkorlik va strategik sheriklik birgalikdagi say harakatimiz bilan xalqlarimizning manfaati yo'lida yanada kuchayishiga ishonchim komil sizning oqilona rahnamoligingizda do'st xalqge, va qardosh o'zbekistonning shunday irodaga ega ekanining shohidi bo'layotganimdan mamnunman fursatdan foydalanib o'zbekiston bilan munosabatlarimiz kelgusida yanada rivojlanishiga ishonchimni tasdiqlagan holda siz janobi oliylariga sihat salomatlik baxt saodat qardosh o'zbek xalqiga omonlik va farovonlik tilab qolaman rajab toyib erdog'an turkiya respublikasi prezidenti o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev janobi oliylariga qadrli shavkat miromonovich tojikiston xalqi nomidan va shaxsan o'z nomimdan sizni va siz orqali butun qardosh o'zbekiston xalqini o'zbekiston respublikasining milliy bayrami mustaqillik kuni munosabati bilan chin yurakdan muborakbod etish va eng ezgu tilaklarimni bildirish menga katta mamnuniyat bag'ishlaydi siz amalga oshirayotgan uzoqni ko'zlagan siyosat hamda mamlakat hayotining iqtisodiy siyosiy va ijtimoiy sohalaridagi muhim yangilanishlar bugun o'z ijobiy natijalarini berib o'zbekistonning xalqaro maydondagi obro'sini muttasil yuksaltirmoqda biz bilan minglab do'stlik rishtalari bilan bog'langan o'zbekistonning yaqin qo'shnisi sifatida tojikiston ushbu muvaffaqiyatlardan samimiy zavqlanib xursand bo'lmoqda xalqlarimizni madaniy ma'naviy yaqinlik o'zaro manfaatlarni hurmat qilish tinchlik va totuvlikka intilishga asoslangan ko'p asrlik do'stlik va yaxshi qo'shnichilik tajribasi bog'lab turadi o'zbekiston bilan munosabatlar tojikiston tashqi siyosatining hamisha asosiy ustuvor yo'nalishi bo'lgan va shunday bo'lib qolmoqda biz tojikiston va o'zbekiston o'rtasidagi ko'p qirrali sheriklikning ochiq va konstruktiv muhitidan shuningdek hamkorligimiz xalqlarimiz va butun mintaqamiz tub manfaatlari yo'lida izchil rivojlanib borayotganidan bag'oyat xursandmiz bu jarayonga sizning hurmatli shavkat miromonovich shaxsiy hissangizni yuksak qadrlaymiz yaqinda go'zal mamlakatingizga qilgan davlat tashrifim davomida bo'lib o'tgan siz bilan samarali uchrashuvlarimizni tarixiy hujjat strategik sheriklik to'g'risidagi shartnomani imzolaganimizni alohida iliqlik bilan eslayman ishonchim komil ushbu tashrif doirasida imzolangan hujjatlar shuningdek iqtisodiyotning strategik tarmoqlarida qator keng miqyosli qo'shma loyihalarni amalga oshirish bo'yicha niyatlarimizning ro'yobga chiqishi mamlakatlarimizning uzoq muddatli istiqbolga mo'ljallangan samarali hamkorligiga yangi va kuchli surat bag'ishlaydi fursatdan foydalanib bundan buyon ham siz bilan birgalikda mamlakatlarimiz o'rtasidagi azaliy do'stlik an'analari va o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirishga barcha zarur say harakatlarni qaratishga tayyor ekanimni bildiraman birgalikdagi sayo harakatlarimiz tufayli mamlakatlarimiz munosabatlari tojikiston va o'zbekiston xalqlari farovonligi yo'lida mustahkamlanishda davom etishiga ishonaman ushbu qutlug' bayram kunlarida sizga muhtaram shavkat miromonovich mustahkam sog'lik mamlakat ravnaqi yo'lidagi rejalaringiz va intilishlaringiz ro'yobida katta zafarlar qardosh o'zbekiston xalqiga esa tinchlik baxt saodat va farovonlik tilayman hurmat bilan emomali rahmon tojikiston respublikasi prezidenti shuningdek singapur prezidenti halima yoqub birlashgan arab amirliklari prezidenti xalifa bin zayid al nahayyon birlashgan arab amirliklari qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni o'rinbosari muhammad bin zayid al nahayyon birlashgan arab amirliklari bosh vaziri o'rinbosari ichki ishlar vaziri seyf bin zayid al nahayon falastin prezidenti mahmud abbos ham samimiy tabriklarni yo'llagan qutlovlar kelishi davom etmoqda